Agar turistlarga gidlik qilishmasa bo'lsa kerak deb o'ylasangiz, yanglishasiz. Sayohat agentligidan meni yordamga chaqirishdi. Bu 4-marta gidlik qilishim. Kechagi 2 kunlik sayohat paketimiz $9 edi, 100 ming so'mga yetmagan. Ovqati ichida, mehmonxonasi ichida faqat no tomoni oldindan ogohlantiriladi. Ayollar va erkaklar alohida xonaga kirib uxlaydi. Bitta xonada bir kishidan ko'p kishi uxlashi mumkin. Ogohlantiriladi. Hamma shunga ko'nib kelgan, biladi nimaga kelayotganini. Eng qizig'i odamlar shundayam shikoyat qiladi. Men erim bilan tursam maylimi, menga alohida erim bilan xona qilib beringlar. Voy, men ko'pchilik bilan tura olmayman. Sizga alohida 3 ta xona, zakaznoy. Agar shu narsalarni qilib bera olmasangiz, qovog'ini solib, xuddi men uni dushmanidek, katta odamlar, katta ishlayotgan odamlar. Ya'ni asablarni mingga chiqaradigan narsa. Hammaga aytiladi, shu paytda, shu soatda, shu yerda bo'ling deyiladi. Lekin shunda ham 90% odam gapimni eshitib, 10% esdan chiqib qoladimi yoki o'zini jadvali bo'yicha yuradimi? Kelmaydida 90% odam jo'rab kutadi. Mabodo ularni tashlab ketib yuborsak, u joylarda biz borgan joylarda ko'pincha taksi bo'lmaydi. Bir marta kimdir qolib ketdi orqada, taksi ham topolmadi. Bechora qanaqa piyoda kelishdimi? 2 soat piyoda yurib yetib olishdi bizga. Yana eng yomoni, daligi bog'cha bolalariga enagalik qilayotganga o'xshaysiz. Bitta savolni 5 kishi so'raydi. Misol uchun restoranga kirdingda. Bular mendan so'raydi. Guli, where is toilet? Tualet qayda? Guli, tualet qayda? Tualet 5 kishi so'raydi xuddi shu savolni. Yana qaysidir qayda qolamiz? Qayda qolamiz? Qayda qolamiz? Qachon ketamiz? Qachon ketamiz? Qachon ketamiz? Qachon ovqatimiz? Qachon ovqatimiz? Qachon ovqatimiz? Haqiqatan, lekin farosat ham kerak ekan. Ko'p odamlarda farosat yo'q, farosat yo'q. Ham bor, yaxshilari qanaqa? Kecha menga bir qancha shokolad berdi bitta ajumma. Yosh kattalar chiqishib o'rtoq bo'laman, lekin mana shu tomonlari miyamni chiqarib qo'yadi, yaxshilari esimdan chiqib ketadi. Siz ishingizda qanaqa kamchiliklar bor? Siz qiynalgan odamlar bormi?